Bachadon bo'yni saratoni oldini olish uchun oson qadam. Bachadon bo'yni saratonini oldini olish mumkin bo'lgan yagona saratondir. O'zbekistonda onkologiyaning bu turi ayollar orasida keng tarqalganligi bo'yicha ikkinchi. Saraton kasalligining o'lim sabablari bo'yicha 3-o'rinda turadi. Bachadon bo'yni saratoni rivojlanishining 4 omili mavjud. Ular inson papilloma virusining onkogen turlari, ya'ni OPV, bachadon bo'ynida virusning uzoq vaqt mavjudligi, erta turmush qurish, infeksiyalar, tez tug'ish va oxirgisi immunitet tanqisligidir. Ushbu saratonning 100% oldini olish mumkin. U sekin rivojlanadi. Saratondan oldin saraton oldi holatlar kuzatiladi. Ularni tashxislash va davolash uchun vaqt yetarli. PAP yoki DNK testini o'tkazish mazkur saratonga chalingan inson hayotini saqlab qolishi mumkin. Buning uchun atigi 5 daqiqa vaqt ketadi. To'liqroq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, pastdagi raqamlar orqali bog'lanishingiz mumkin.